Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. PSJ futbolchisi Barselonaga tekinga o'tishi mumkin. PSJ himoyasi Levin Kurzava faoliyatini Barselonada davom ettirishi mumkin. Bu haqda Diario Sport xabar bermoqda. Manbaga ko'ra 27 yoshli futbolchi Parij klubi bilan 2020 yilda yakunlanadigan shartnomasini uzaytirmaslikka qaror qildi. Barsa Kurzavaning vakillari bilan bog'lanib muzokaralarni boshlab yuborgan. Fransiyalik futbolchining agenti Kia Jurabchianning Kataloniya klubi bilan yaxshi munosabatdagi transferni ijobiy tomonga hal bo'lish ehtimolini oshirish mumkinligi aytilmoqda. Ma'lumot uchun Kurzava ushbu mavsumda Fransiya chempionatida 14 o'yin o'tkazib, bitta gol va bitta golli uzatmaga mualliflik qildi. Dybalada yana koronavirus borligi aniqlandi. Juventus hujumchisi Paolo Dybala va uning qallig'i Oriana Sabatini bir necha kun oldin koronavirusdan xalos bo'lib, shifokorlar nazoratidan ozod qilingan edi. Mundo Deportivo xabari ko'ra juftlik har ehtimolga qarshi takroran koronavirus testini topshirdi va uning natijalari musbat bo'ldi. Oriana so'zlariga ko'ra, nega bunday bo'lganini hech kim tushunmayapti. Dastlab bizda koronavirus aniqlandi, 2 haftadan keyin uni yengib o'tganimiz ma'lum bo'ldi. Endi esa yana aniqlanmoqda. Nima ham derdik, yana 2 hafta karantinda o'tiramiz, deydi Sabatini. Angliya Premier Ligasi klubi Coutinho bilan muzokarani boshladi. Londonning Chelsea klubi rahbariyati huquqiy jihatdan Barselonaga tegishli bo'lgan Felipe Coutinho bilan muzokaralarni boshladi. Bu haqda SportS xabar bermoqda. Manbaga ko'ra Bavariya klubida ijara asosida to'p surayotgan braziliyalik yarim himoyachi mavsum yakunida Kataloniya klubiga qaytadi. Barselona esa 27 yoshli futbolchini sotish yoki ijaraga berishi kutilmoqda. Coutinhoga Chelsea'dan tashqari Manchester United, Tottenham va Arsenal ham qiziqmoqda. Uning transfer bahosi 70 million euroni tashkil etadi. Ma'lumot uchun Coutinhoning Barcelona bilan amaldagi shartnomasi 2023 yilning yozga qadar mo'ljallangan. Hakimining agenti Real bilan yangi shartnoma imzolaganini inkor etdi. Dortmundning Borussiya klubida ijarada to'p tepayotgan Real himoyasi Ashraf Hakimining agenti Alejandro Camano mijozining Madrid klubi bilan shartnomani uzaytirgani haqidagi ma'lumotni rad etdi. Bunga hech qanday asoslar yo'q, Real bilan shartnoma hali ham 2017 yilda kelishganimizdek 2022 yilgacha amal qiladi. Hozircha kutgan ma'qul ushbu qiyin va sinovli kunlardan so'ng Real va Borussiya klublari bilan muzokaralarni boshlaymiz, deydi futbolchining agenti. Avvalroq Ispaniyaning Marca nashri qirollik klubi 21 yoshli futbolchi bilan 2023 yilgacha mo'ljallangan shartnoma imzoladi deb xabar tarqatgandi. PSJ Neymarni Barselonaga qo'yib yuborishga tayyor. Braziliyalik hujumchi Neymar sobiq jamoasiga Barselonaga qaytishi mumkin. SportS xabari ko'ra parijliklar futbolchining transferini muhokama qilishga tayyor. Ammo PSJ 28 yoshli Neymarni faqat bir shart bilan qo'yib yuboradi. Barselona uning bitimiga Antoine Griezmannni qo'shib berishi lozim. Fransiya chempionatining bu mavsumida Neymar 15 ta o'yinda maydonga tushib, 13 ta gol urgan. Zidane shogirdlari bilan video konferensiya tashkil etdi. Real bosh murabbiyi Zindizdan 3 aprel kuni jamoa futbolchilari uchun video konferensiya tashkil etdi, deb yozadi Marca. Jamoa o'yinchilar 3 haftadan beri bir-birlari bilan aloqa qilishmagan edi. Shu yo'l bilan fransiyalik murabbiy futbolchilar bilan aloqani tiklashga qaror qildi. Ma'lum bo'lishicha Zidanning yordamchisi Grigori Dyupon o'yinchilarning uy sharoitidagi mashg'ulotlar rejasini tuzib bergan. Endilikda Zidan video konferensiyalar orqali mashg'ulotlar qanday o'tayotganini o'yinchilardan so'rab turadi. Lautaro Real klubiga o'tishni xohlamaganini bilmasangiz kerak. Argentinaning Racing klubi prezidenti Victor Blanco ayni paytda Italiyaning Inter klubida to'p surayotgan Lautaro Martinezni Madridning Real klubi sotib olishga harakat qilgan haqida so'zlab berdi. Bizga Real klubi skautlari tashrif buyurishdi va ular Lautaro borasida ijara shartnomasini tuzish niyatida ekanliklarini aytishdi. Shuningdek, hujumchini keyinchalik katta mablag' evaziga sotib olish uchun mo'ljallangan ehtimoliy shartnoma ham mavjud ekanligini aytishdi. Lekin Martinezning o'zi Realning bu taklifini rad etdi va Racing klubining bir qismi sifatida sovrinlar yutish uchun Realga bormasligini aytgandi.
Lautaro Martinez o'z oldiga maksimal natijalarni qo'yadigan futbolchi sanaladi. U doim nima xohlayotganini biladi. Real uni o'z saviyasiga qo'shib olish uchun qat'iy qaror qildi va bizga jiddiy taklif bilan chiqdi. Ammo u o'sha paytda Racing klubida qolishni afzal bilgan dedi Victor Blanco. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.